Assalomu alaykum obunachilar, hurmatli podpischilar. Mana bugun biz daryoga tushdik, mana daryoga yendik. Azizlar, hech bunaqasi bo'lmagan. Mana daryoning o'rtasida turibmiz, daryoning mana o'rtasi mana shu sentri. Suv yo'q, ag'ayinlar. Qarangizlar, daryo juda qisqarib qolgan. Qurg'oqchilikning alomati bu, azizlar. Duoda bo'lingizlar, duoda. Doira kamayib ketgan. Hurmatli do'stlarim, mana bir ariq suv oqib ketyapti. Bir kanalning suvi oqib ketyapti mana. Sho'g'ana suv bor, azizlar. Mana shu yerdan suv postoyanno mana shu to'g'ridan suv oqib turgan. Ayni bu yerda suv vobshe yo'q, mana qurib qolgan. Mana ozgina suv oqib turibdi. Mana shu yerlarda suv oqib turuvchi edi, mana qurib qolgan. Mana harsang toshlar turibdi. Mana shu yerlardan suv oqib turuvchi edi, mana shu yerlardan. To'lqin bo'lib oqib turuvchi edi mana. Tog'ning osti mana. Katta tog'ning. Duoda bo'lingizlar, duoda. Doira kamayib ketgan, yog'ingarchilik yo'q, azizlar. Xudodan so'raylikki, yomg'ir yog'sin. Va suv mo'l-ko'l bo'lsin. Hurmatli podpischilar, daryoning oldidan zaxam bor. Ko'rib qo'yinglar, mana shu yerda suv oqib turuvchi edi mana. Vobshe suv yo'q. Suv kamayib ketgan. Yildag'iday suv yo'q ag'ayinlar. Mana noyabrning bugun 2-si bo'lyapti. 21-noyabrda mana bir tomchi havo jog'on yo'q, yomg'ir yo'q. Shuning uchun davomingizlar azizlar, yomg'ir yog'sin. Qishda qorli bo'lib o'tsin, qishi ham. Ana shunda baraka bo'ladi. Suvlarimiz ko'payadi. Mollarimizga o't ham mo'l-ko'l bo'ladi tog'larda. Azizlar, like bosib, podpisasi bo'lmaganlar podpiskani bosib qo'yaveringizlar. Mana bu yerda do'stim ham shu yerda, mana Ilhom do'stim. Ikkovi so'zlab qo'ying qarama, doira mana shu yerlardan suv oqishmaydi ya, shunday bo'layapti mana. Nima qadim zamonlarda oqardi, hozir suv yo'q. Bu do'stimiz ham uncha gapga bo'lmaydi. Uyalchang'iroq. O'tib ketyapti, sakrab o'tib ketadi odam mana. Bir ariq suv ketyapti, bir ariq. Suv tiniq, lekin juda tiniq. Qarangizlar, hozir bu tarafga ham o'tamiz. Aziz do'stlar, xayrlashib qolamiz. Oyna jahonda ko'rishmaganimizga ham ancha vaqt o'tib ketdi. Inshaalloh sizlarga manfaatli, foydali videolar chiqarib turamiz. Like bosib, bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'pti do'stlarim.